Bismillah. Sotuvchini telefon raqamini video описание da yozib qoldiraman. Boru, do'stim, sizlar ham tatib ko'ringlar. Bunaqa qazi kamdan kam yeganman rostdan ham. Yog' haqiqiy o'zini ot yog'i. Mana bu yerdagilar 140 ming. 140 ming bunisi. Bular 1 kilolik pishgani 170 mingdan qilib beradi. 170 ming. Obunachilar, 170 mingdan donasi. 170 ming. 140 ming donasi. 140 ming, bu ham 170 ming. 210 mingdan bo'ladi. Surlarini 85 mingdan, kattaroq surlari bor, 140 mingdan bo'ladi. 140 mingdan mana. 2 kiloliklar bular. Mana 2 kilolik ekan. Nech pul bu? Buni 350 mingga beraman shu turishini. Bu qarta bo'ladi, lekin uyda uncha muncha odam tayyorlashi qiyin, zo'r qilib tayyorlash. Buni ham sir sanoati bor o'ziga yarasha. Bismillah, mana hid pid hech narsasi yo'q, только mazza faqat. Mana bu toytarash degani, toytarash ekan. Mana bundan ham bitta ko'ring. Yeb ko'ramiz, bismillah. Bu ham o'zgacha, mazasi zo'r ekan, lekin orasida yarmi yog', yarmi go'sht, yarmi yog', yarmi go'sht ketyapti. Ta'mi zo'r juda. Obunachilarim kelsa, mabodo kelishtirib berasizmi? Aka, shu narxi ekspertdan kelishsa yoki sizni profilingizni ko'rib kelishsa, arzon qiladi. Ana, kelishtirib berishadi. Kelinglar sizlar ham, tavsiya qilaman man. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.